tezkor zamonda yashayapmiz. Ilm, ma'rifat, innovatsion fikrlash mamlakat taraqqiyotining bosh mezoniga aylangan. Dunyo bo'ylab shiddat bilan rivojlanib borayotgan texnologik jarayon insoniyat ehtiyojlari va muammolarini kundan-kunga orttirib bormoqda. Yagona yechim barcha sohalarga innovatsiyalarni joriy etishdan iborat. Bu borada yurtimizda salmoqli ishlar olib borilyapti. Xususan, Innovatsion rivojlanish vazirligi ilg'or texnologiyalar markazi tomonidan yo'lga qo'yilgan Kit Science Accelerator loyihasi bunga yaqqol misol bo'la oladi. Accelerator bu startup uchun nafaqat o'z biznes modelini yaratish, balki bir necha oy davomida tajribali ustozlar rahbarligida mahsulotni sotish sirlarini o'rganish, hatto investorlar bilan foydali aloqalarni o'rnatish uchun ham yaxshi imkoniyatdir. Kit Science loyihasi ilmiy loyihalar va ishlanmalarni tijoratlashtirishga qaratilgan O'zbekistondagi ilk akselerator hisoblanadi. Bunda biologiya, kimyo, fizika va geologiya sohalaridagi startup loyihalar ustida ish olib boriladi. Bu loyihaga kelishimizdan oldin mamlakatimizda yem tanqisligi va go'sht narxining oshib ketishi shu tomondan dolzarb muammoligi jihatdan shu narsaga yechim sifatida o'zimizning loyihamizni boshlaganmiz. 2018-yilda jamoamiz bilan shu loyiha ustida ishlar olib borganimizda bizga laboratoriya analizlar va shunga o'xshagan ilmiy tomondan juda ham ko'p to'siqlar paydo bo'lganda ilg'or texnologiya markazini katsans aksilerator, ya'ni ilmiy loyihalarni g'oyadan mahsulotgacha, ya'ni birinchi sotuvgacha olib kelish jarayonini tezlashtiradigan e'loniga ko'zimiz tushgan va jamoamiz bilan shu loyihaga topshirganmiz ariza. Suhbatdan o'tgandan keyin biz 6 oylik o'quv jarayonida o'tganmiz va bu 6 oylik o'quv jarayoni bizning hayotimizdagi tub burilish bo'ldi desam aldamagan bo'laman, chunki shu 6 oy davomida biz jamoa bilan birinchidan qanday ishlashni o'rgandik va o'z mahsulotlarimizni analizlarini va boshqa hamma ilmiy tomondan qilinishi kerak bo'lgan narsani shu akseleratsiya jarayonida ilg'or texnologiya markazi bizga imkoniyat yaratib berishdi. Ya'ni mahsulotimizni ustida ishlab, kamchiliklarini to'g'rilagan holda va mahsulotni o'sha MVP deydi inglizchasiga, o'sha birinchi mahsulotimizni mijozgacha yetkazib berish jarayonida bizga juda ham katta yordam berishdi. Bundan tashqari kelajakda kerak bo'ladigan sotuv jarayoni yoki mijozlar bilan ishlash jarayoni, kompaniyani yoki o'sha korxonani qanday yuritish, nalogdan boshlab, soliqlardan boshlab hamma jarayonigacha va hatto o'sha yakunda biznes plangacha, biznes rejani tuzishgacha yordam berishgan va bu biz uchun juda ham katta yaxshi imkoniyat bo'ldi. Ya'ni o'sha mahsulotlarimizda eng kerakli bo'lgan bizda analiz natijalari hisoblanardi. Shu narsani shu yerda qilishga imkoniyat yaratib berishdi va bu mutlaqo tekin bo'ldi. Yaxshi natijalar bilan yakunlaganimizdan keyin o'sha biznes reja asosida Innovatsion rivojlanish vazirligiga startaplarni moliyalashtirish tanloviga o'zimiz arizamizni topshirdik. Bu ham bizani bir baxtimiz. U yerdan ham 1 milliardga yaqin o'sha 972 million so'm grant mablag' yutib olganmiz. Mahsulotimizga o'ziga keladigan bo'lsak, o'simliklardan yem va yemga qo'shiladigan ozuqalar olish hisoblanadi. Ya'ni bizda 100% ekologik toza bo'lgan, hech qanday o'sha kimyoviy moddalar qo'shilmagan holda ozuqaga qo'shiladigan qo'shimchani tayyorlash bo'lgan va bu narsani O'zbekiston bo'yicha sanoat miqyosida hali hech kim ishlab chiqarilmayapti. Hozirda aholiga va o'sha fermer xo'jaliklariga tushuntirishlarni olib boryapmiz. Ya'ni o'sha tabiiy ekologik mahsulot baribir kimyoviy moddalardan ko'ra effekti baribir sekin bo'lsa ham natijasini beradi. Ushbu tabiiy o'simliklardan tayyorlangan ozuqa chorva mollariga berilib, natijasi o'rganib chiqilganda, ularning og'irligi kuniga 2 kilogramga ko'paygani, sut miqdori esa 70-80% oshgani ma'lum bo'ldi. Ha, buni tarkibiga keladigan bo'lsak, bu narsani biz o'sha akseleratsiya jarayonida o'zimiz 2 gektar yer olib, o'sha yerga bir 88 xildan oshiq o'simliklarni ekkanmiz. Ya'ni o'zim tepasida turib, o'sha jamoamiz bilan qaysi o'simlik qanday unib chiqadi, laboratoriyada oldin unib chiqish jarayonini tekshirganmiz va so'ngra dala sharoitida tekshirganmiz va o'zimizga mos bo'lgan shu o'simliklarni o'sha iqlim sharoitidan bizga moslarini tanlab olganmiz. Hozirda 13 xil, 15 xil gechasini asosiysini ishlatamiz. Bular asosiy o'simliklar hamma biladigan o'sha beda o'simligi, makka jo'xori va boshqa dorivor o'simliklar ham bor. Lyutserni, amarant,
Biz ularni shunchaki olib ishlatmaymiz. Bizda texnologiya bor, akseleratsiya jarayonida qilganmiz. Biz o'simliklarni olib, uni tez qayta ishlagan holda hamma foydali va vitaminlarni, proteinlarini, oqsillarini maksimal darajada saqlab qolish imkoniyatimiz bor. Ana shuning uchun ham bizani mahsulotni afzalligi mana shunda deb hisoblaymiz. Mutaxassisning fikriga ko'ra, odatda chorva mollariga ozuqa sifatida beriladigan o'simliklar oftobda quritiladi. Bu esa giyohlarda vitamin miqdori kamayib ketishiga sabab bo'ladi. Olimlar tomonidan ishlab chiqilgan mazkur ozuqa tarkibidagi o'simliklar maxsus texnologiya asosida quritiladi. Bu esa foydali elementlarning saqlanib qolishiga yordam beradi. Kelajakda shu narsani insonlar uchun nafaqat mahsulotni, balki shu ekiladigan o'simliklarni ham texnologiyasini biz joriy qilmoqchimiz. Hozirda o'sha fermer xo'jaliklari bilan birgalikda shu narsani ish olib boramiz. Ya'ni shu 2-3 yildan beri hozirda birgalikda ekish jarayoni, ya'ni bizda xuddi klasterga o'xshagan desa ham bo'ladi. O'zimiz ekamiz, o'zimiz uni o'sha qayta ishlab, tayyor mahsulotga olib kelamiz. Xo'p, bu mijozni talabiga qarab misol uchun hozir bo'ldi mana aynan mana shu o'simlikdan beda va boshqa o'simliklardan qilingan mahsulot bu hozir shu granula probka holatda nimaga probka holatda qilinadi? Chunki o'zini shu foydali jihatini ko'proq miqdorda saqlab qolish uchun presslanadi. Lekin siz aytgandek berish jarayoniga qarab, uni ratsioniga qarab turib biz buni parashok holida ham berishimiz mumkin. Granula press qilmagan holda yoki ko'proq men ushlab tur sekin-sekin beraman desa unaqa qilaman. Asosiy maqsad bizda qaraladigan narsa faktorimiz uni ratsioniga va nima maqsadda boqilayotgani. Sut yo'nalishi, go'sht yo'nalishi yoki quyonni o'sha teri yo'nalishi yoki go'sht yo'nalishi, echki ham eng kerakligini aytib o'tmoqchiman. Bizani mahsulot 100% hamma hayvonlar uchun qo'shimcha oziq hisoblanadi. Nafaqat chorvachilik. O'rtacha o'zi umumiy tavsiyalar bor. Masalan, uchun o'sha miqdor, vitamin nitrovinni muka deydi, ya'ni o'simlik o't uni deydi. Ana o'sha mahsulotimizni kuniga o'rtacha 2 kilodan yesa ham yaxshi natijalarga erishadi. Me'yor eng kamida o'sha 2 kilo masalan uchun yesa, bu kunlik uni yeydigan vitaminlarini qoplab beradi. Qolganiga boshqa narsa bersa, bu chunki o'zining shu ishtahasini ochadi, vitaminlar bilan ta'minlaydi. Hozirda juda ham ko'p bizga talab kelib tushyapti. Kichkina buzoqchalarga va tovuqlarga. Chunki buzoqchalarga o'sha yoshli paytda vitamin juda ham kerak bo'ladi. Tovuqlarga esa ular chiqib ko'chada o't yomaydi. Kimyoviy tomondan oladi. Qanchadir miqdorini bundan qo'ysa, o'sha ona tovuqlarga yoki o'sha jo'jalarga qo'ysa, ya'ni maqsadga muvofiq bo'ladi. Qanchadir bo'lsa ham ekologik mahsulot bo'ladi. Men akseleratsiya CIT Science akselerator dasturida 2 marta o'qiganman. To'g'ri, 2018-yilda birinchi marta 6 oylik o'qishni bitirib, keyingi safarida yangi loyiha bo'yicha qatnashdim va o'qib, komandamiz bilan akseleratsiya dasturini tugatdik. Lekin men juda ham xursandman, sababi shu 2 marta o'tgan akseleratsiyada juda ham ko'p mana shu ishlab chiqarish bo'yicha o'zimizni g'oyadan startap proyektgacha hali bizda prototip mahsulotlarimiz ham yo'q edi u paytda kelganimizda. Mana shuni noldan boshlab mahsulotgacha olib chiqish darajasigacha shu 6 oy davomida o'qitishdi. Endi bir emas 2 marta o'tganim uchunmi ko'p bosqichlarda qiyinchiliklar bo'lganda darslarni eslab mana shunaqa vaziyatlarda qanaqa yechimlar topsa bo'ladi degan nimalarni o'tishardi. O'sha narsalar juda ham katta yordam beryapti. Agar men o'ylayman akseleratsiya dasturini o'tmaganimda men bu narsaga kirishim ham qiyin bo'lgan bo'lardi. Chunki o'qituvchi yoki qanaqadir ilmiy ish bilan shug'ullanayotgan olim uchun ishlab chiqarish joriy etish yoki tadbirkorlikka qadam qo'yish ham bu ancha murakkab ish ekan. Bu endi o'zimning tajribamdan kelib chiqib aytaman. Shunaqa dastur bo'lganidan xursandman, chunki bizga o'xshagan yoshlarga bu katta qo'llab-quvvatlash hisoblanadi. Chunki hammada ham g'oya bo'lishi mumkin, lekin uni reallikka olib chiqish uchun baribirga ham yordam kerak. Mana shu yordamni City Science akseleratorida oldim. Shu akseleratsiyani tugatgandan keyin bo'lajak olim tanloviga qatnashib
Oruplast loyihasi uchun 461 million so'm miqdorida Yoshlar akademiyasi va innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan moliyalashtirildik. Mana moliyalashtirganimizga ham 1 yil bo'ldi. Shu yil mobaynida biz ham mahsulotimizni ishlab chiqarish joriy etdik. Ishlab chiqarib, bat sifatida, ya'ni stomatitni davolovchi plastinkalar, ya'ni bu bilamiz, ko'p bolalarda stomatit ko'p chiqadi og'iz bo'shlig'ida. Bizda dori vositalari bor, boshqa tabiiy preparatlar ham bor, lekin yosh bolalarda men o'zim ham 2 nafar farzandim bor, ozgina qiynalganman chunki dorini xohlamaydi. Endi ko'pchilik loyihangiz innovatsion yondashuv qanaqa, bunaqa preparatlar bor-ku degan savollar ko'p bo'ladi-da. Biz yangicha yondashdik, sababi mana shularni qo'llash qiyin bo'lgani, keyin fiksatsiya bermaydi. Misol uchun og'iz chayadigan vositalar bor, gellar bor. Ular bilan aynan shu stomatit bo'lgan joyga ta'sir qila olmaysiz. Bizga tavsiya etgan bizning loyihamizda bunda plastinka ko'rinishida, plyonka ko'rinishida bo'ladi. Aynan o'sha stomatit chiqqan joyiga shu plyonka qo'yiladi. 30-40 sekund davomida keyin erib ketadi. Ya'ni fiksatsiya bo'ladi. U yerda davolash boshlanadi. Yopishib qoladimi? Yopishib qoladi, keyin o'zi erib ketadi. Bu narsa to'g'risida o'ylagan, shu aytganimdek, farzandlarimda shu stomatit chiqqan, keyin qiynalganman shu dorilarni qo'l yo'q deb turib olardi-da. Shundan keyin mana shu g'oya chiqib, shu yerda o'qib, shu g'oyani startap loyiha qilib, mana hozir dorixonalarda sotuv jarayoni amalga oshirilyapti. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirda bolalarning 70% da stomatit kasalligi kuzatiladi. Albatta, yosh bolalarga turli tabletka ko'rinishidagi dori vositalarini ichirish bir muncha qiyin. Bunday paytda yupqa qavat ko'rinishidagi mazkur malham katta yordam beradi. Ushbu malhamni nafaqat bolalarga, balki kattalarga ham qo'llash mumkin. Mana shu akseleratsiya davomida ham intervyular oldik, ya'ni farzandi borlar va alohida aholini o'zidan bizani shunaqa dars paytida chiqarib yuborishardi, intervyu olib kelgan, shunaqa bizani nimalarimiz bo'lardi-da, topshiriqlarimiz bo'lardi. Shunda intervyu olayotganimizda ko'pchilik onalar ham mana shunaqa qiynalaman deb aytishgan. O'shanda bilganimiz shu faqatgina shu yosh bolalarda emas, kattalarda ham bo'lar ekan. Keyin ko'p so'radik, siz shifokorga murojaat qilasizmi? Yo'q, o'zim davolayman. Shunaqa narsalar bo'ldi. Aytmoqchiman, har bitta mana shu akseleratsiyada o'tgan har bitta narsamizni darsda mana shu bizda keyingi ishimizda foyda beryapti. Shu narsalarni yaxshi ham qilgan ekanmiz, yaxshi ham o'rgangan ekanmizki, hozir har bittasida har bir jarayonda kerak bo'ldi. Yana misol qilib aytadigan bo'lsam, mana shu siz loyiha qildingiz, ishlab chiqarish qildingiz bo'ldi deganimiz, uning ichida soliq, ya'ni ishchilar bilan ishlash, ularni yurg'izib va hokazo shunaqa ishlarda ham hammasi akseleratsiyada 6 oy davomida o'rgatib borildi. Qandli diabet kasalligi, uning xavfi bartaraf etish choralari alohida mavzu. Bugun so'z yuritmoqchi bo'lganimiz aynan shu xastalikka chalingan insonlar uchun foydali bo'lgan poyafzal haqida. Bugungi kunda Ilg'or texnologiyalar markazida tashkil qilingan akselerator loyihasi bizga bu loyihamizni tatbiq etishga va ishlab chiqarishga kiritishga juda ham katta yordam berishdi. Ular bizni g'oyamizni shakllantirishga va biznes reja sifatida tatbiq etish uchun bosqichma-bosqich dars berishdi va biz ularni qo'llanmalari yordamida bugungi kunda prototiplar va tayyor biznes rejaga ega bo'ldik. Bizning poyabzalimizni farqli tarafi shundaki, u qandli diabetga chalingan insonlarda diabetik panjalar sindromini oldini olish, diabetik sindrom panjalar sindromiga chalingan insonlarni oyoq panjasini holatini stabillashtirishga yo'naltirilgan. Poyabzalimizni farqli tarafi shundaki, u butunlay modelni ko'rinishga ega diabetik oyoq kiyimlar, uni ichki qismi butunlik diabetik oyoq kiyim sifatida konstruksiya qilingan. Bizning o'rganishlarimiz shu narsani ko'rsatdiki, ko'pgina diabetik panjalar sindromiga chalingan odamlar taklif qilinadigan oyoq kiyimlarni kiyishga uyaladilar, chunki bu narsa odamlarning e'tiborini tortadi va ular o'zlarini noqulay his qilishadi. Shuning uchun biz modelni ko'rinishga ega ortopedik poyabzallar ishlab chiqardik. Bu mahsulotimiz butunlik tabiiy toza charmdan va nubukdan yasalgan. Patagimiz 100% tabiiy mahsulotlarga ega. Patagimiz ma'lum bir o'lchamga, ma'lum bir qalinlikka ega bo'lgani va o'zini ichida bo'lgan komponentlari yordamida diabetik panjalarning holatini qabul qiladi.
va ularni formasiga kirib, oyoq panjasida bo'lgan yaralarni yomonlashib ketishini oldini oladi. Hammaga ma'lumki, qandli diabet davrida, qandli diabetga chalingan odamlarda qon mikrotsirkulyatsiyasi buzilishi kuzatiladi va bundan eng birinchi bo'lib eng uzoqda joylashgan tolalar, ya'ni oyoqni panja qismida joylashgan tolalar zarar ko'radi. Va har doim odam yurganida uni og'irligi panjasiga tushib, bu tolalar qattiqlashib, fibrozlarga aylanadi va har doim fibrozlar davleniya bosim ostida og'irlik tushgani oqibatida kattalashib yaralarga aylanadi. Agar diabetik panjalarni holatini stabillashtirilmasa yoki uni oldi olinmasa, bu bora-bora amputatsiyaga olib keladi. Shuning uchun biz o'zimizning mahsulotimizni tatbiq etdik. Biotexnologlar tavsiya etayotgan mazkur oyoq kiyim shifokor, ortoped, travmatologlar bilan hamkorlikda ishlab chiqilgan bo'lib, poyabzaldagi har bir xom ashyo tibbiyot xodimlarining ko'rigidan o'tkazilgan. Shuning uchun ham qandli diabetga chalingan bemorlar bu poyabzallardan bexavotir foydalansalar bo'ladi. Va o'zini anatomik xususiyatlariga hamda tabiiy xom ashyodan yasalgani uchun biz bu oyoq kiyimlarni nafaqat diabetik panjalarga ega bo'lgan odamlarga, balkim ko'p yuradigan va ko'p turgan holatda ish olib boradigan insonlar uchun ham taklif qila olamiz. Chunki pataklar oyoq formasiga kirib, ularni ichiga ishlatilgan komponentlar oyoqni tagidagi asab tolalarini, nerv tolalarini massaj qiladi va bu bilan odam uchun juda qulaylik yaratib beradi. Biz poyabzalni shunday xom ashyo tanlab yasaganmizki, uni ichki qismi har doim havo aylanishi uchun yaxshi mikroklimatga ega va shuning uchun yarali va nuqsonga ega bo'lgan oyoq kiyimlarni holatini stabillashtirish uchun juda yaxshi muhitga ega bo'ladi. Aslida shunday bo'lishi ham mumkinki, qandli diabetga chalingan bir inson o'zi yoqtirgan qandaydir poyabzalni kiyib yurishni xohlaydi, ammo u odatdagidek ishlab chiqarilgan. Biotexnolog olimlar buning ham yechimini o'ylab qo'yishgan. Bizning loyihamiz nafaqat diabetchiga oyoq kiyimi o'zi, balki diabetik pataklardan ham iborat. Balki siz bu poyabzallar uchun, bu masalan oddiy ko'chadan olingan poyabzal, lekin uning ichki patak, ichki qismi uchun o'zini pataklarini olib tashlagan holda biz tavsiya qilgan va biz tomonidan yasalgan pataklarni solishingiz mumkin. Asosiy talabi oyoq kiyimingiz qulay bo'lishi kerak va uni tag qismi boshqalarga nisbatan qalinroq bo'lishi kerak. Oddiy patakdan farqi shundaki, u ma'lum bir qalinlikka ega komponentlar yordamida oyoqni tag qismini massaj qiladi va bu bilan odam uchun juda qulaylik yaratadi. Va boshqa pataklardan yana bir farqli taraf shundaki, u tabiiy toza mahsulotdan yasalgani uchun oyoq terlashini nisbatan ancha kamaytiradi. Mahsulotimiz bu suyuq yamoq, demak suyuq polimerda asoslangan terni shikastlanishda qonni to'xtatuvchi modda hisoblanadi. Demak sprey shaklida chiqarganmiz. Spreydan foydalanganimizdan keyin teri ustida qoplama paydo bo'ladi va bu qoplama qonni to'xtatishga yordam beradi. Bu mahsulotni biz ko'pincha bolali oilalarga tavsiya qilganmiz. Bolalarda ko'pincha teri ko'p shikastlanadi, shuning uchun biz oilali bolalarga tavsiya qilganmiz. Mahsulotimiz kosmetika vosita sifatida ro'yxatdan o'tgan va bugungi kunda bozorini topgan. Sprey asosida bu polimer suyuqligi eritmasi, demak suyuq shaklida bo'ladi, lekin foydalangandan so'ng suyuqlik qismi parchalanib ketadi va terda mavjud bo'lgan qoplam plyonka ko'rinishida bo'ladi. Yonidagi mahsulot bu birlamchi foydalanuvchi sovun ishlab chiqarganmiz. Bu sovun, demak suv tengandan keyin ko'piriladi va bitta odam qo'lini yuvish uchun bitta anaqasi yetarli bo'ladi. Biz startup sifatida loyiha amalga oshiramiz va bugungi kunda bizning mahalliy investorimiz bizning loyihamizni sotib olgan. Demak